a o harflari bilan boshlangan grammatika qo'shishda qiynalasizmi unday bo'lsa bugungi video darsimizda mana shularni o'rganamiz qani ketdik ho'p demak ao bilan boshlangan grammatikalar qaysilar misol uchun ayo oyo aso oso oo Uh, aachuda farqi yo'q au bilan boshlangan grammatika hammasi umumiy bir qoida asosida fel va sifatlarga birikadi demak fel va sifatlarning asosidagi tanni tushirib qoldirib eng so'nggi unli harfga qaraymiz eng so'nggi harfga emas eng so'nggi unli harfga qarashimiz kerak ho'p demak agarda eng so'nggi unli harfimiz a yoki o harfi bo'ladigan bo'lsa a bilan boshlangan qismi qo'shiladi ya'ni ayo a so apomyon aita kabi misol uchun kada filidan tanchirib qoldirib qarasak so'nggi unli harfimiz a ekan to'g'rimi va nima deydik qoidada a bilan yoki o harfi bo'lib qoladigan bo'lsa bo'ladigan bo'lsa a bilan boshlangan qismidan qo'shamiz to'g'rimi shunda k bo'lib ka a yo bo'lishi kerak va bu ikkita ali qisqarib bitta bo'lib cho'zuoq talaffuz qilinadi ka yo holatida ho'p chatta so'zdan tahi qoldirib chat holatda turib to'g'rimi so'nggi unli harfga qaraymiz aslida so'nggi harf undosh ekan shuning uchun oxirgi unli demadim bu yerda eng so'nggi unli harf dedim a eng so'nggi unli harfimiz ham o'zi yagona unli harf him a ekan demak a yoni biriktiramiz chaayo Ça, holatda yasaladi yoki puda so'zi tanhb qoldirib qarasak eng so'nggi unli harfimiz u ekan a xuddi shu yerda pa yo holatda u bilan a harflar birikib ketadi va yasalib ketadi a uda bo'ladigan bo'lsa vayo bo'lib ketadi to'g'rimi va yo holati yasalyapti yoki sifatdan ko'radigan bo'lsak tan tushirib qoldirib chaqdi tushirib qoldirib unli harfimiz eng so'nggi uli harfimiz a ekan umuman olganda unli harfimiz a bo'lgani uchun biz bu yerga a yoni biriktiramiz chaga yo holati yasalyapti yoki nopta bo'ladigan bo'lsa ta tushirib qoldirib eng so'nggi uli harfimiz ham u ekan demak bu yerda yo holati yasaladi demak umumiy qoidani ko'rib olamiz birinchi asosiy qoida tan tushirib ekanmizda ta moq deganida moqni nimaga tushirib qoldiramiz misol uchun ayo oyo yapman deb tarjima qilamiz to'g'rimi bormoq so'ziga yapmanni bormoq yapman demaymiz to'g'rimi shuning uchun tani tushirib qoldirishimiz kerak sifatlarni asosidagini ham fe'llarni asosidagi tani ham tushirib qoldirib keyin qo'shimcha qo'shamiz birinchi qoidamiz agar so'nggi uli harfimiz a yoki o harfi bo'lsa a bilan boshlangan qo'shimcha qo'shiladi hmm? a yo a so kabi Xo'p, davom etamiz endi keyingi qoidamiz agarda a harflari bo'lmasa-chi, tanchur qoldirib eng so'nggi unli harfga qarasangiz a yoki o harflari bo'lmasa mana shu holatda biz o bilan boshlangan qo'shimchadan boshlaymiz a oyo oso opomyon oita kabi ao bo'lmagani uchun bu yerda o bilan boshlangan qismidan qo'shiladi misol uchun mukta tanchurib qoldirib qarasak eng so'nggi unli harf o ekan bizda o emas u bo'lmasa dedika demak o bo'lgani uchun eng so'nggi unli harfimiz a, a yoki u harfi bo'lmagan vaziyatni nima qilamiz desik o yoni oso o, -so, o bilan boshlangan qismda qo'shimcha qo'shiladi kushu mogoyo holatda yasaladi e yoki kilda so'zini oladigan bo'lsak tanchirib tushirib qoldirib unli harfimiz eng so'nggi unli harfga qaraymiz i ekan bu yer demak bu yerga ham o yoni biriktirishimiz kerak ker yo'q holatda yasaladi pa bo'ladigan bo'lsa tan tushirib qoldirib qarangda agarda eng so'nggi unli harf u bo'lib qoladigan bo'lsa keyin bunga aslida qoida bo'yicha ham oyo biriktiramiz to'g'rimi o bilan boshlangan qismda qo'shamiz to'g'rimi p u o bo'lib u bilan o harflari birikib ketadi shunda pi yo holati yasaladi pivo so pivopoyon bo'laveradi ya'ni u bilan tugab qolsa eng so'nggi uli harfi oyon qo'shishimiz kerak chunki a ham emas u ham emas oyo birikib u bilan o harfi vo bo'lib yasalib ketadi birikib ekan yoki pakuda so'zimiz ham xuddi shunday pakuda paku oyo talaffuzda ham u oyo u bilan o yasalib vo bo'lib ketadi paku oyo paku voyo bo'lib ketadi yozilishda ham xuddi shunday yoziladi endi qarang hada bilan tugagan fe'l va sifatlarimizga hi shaklida yasab olamiz misol uchun hada bo'lsa mm? hiyo hiso hi pomyon hida hi chuda mana shu shaklda hi shaklga o'zgarib qolar ekan he yo so kabi misol uchun konbu bu ada konbu hiyo kong bu heso pulpyon ada puliyon hada yo hiyo pulbiyon so shaklida hi uh, shakli o'zgarib ketadi bu asosiy qoidani yana biri davom etamiz endi yana bir mustasno holat kelib qoladi bu qanday ya'ni uh, fe'l va sifatlarning asosdan tan tushirib qoldirganingizdan keyin eng so'nggi uli harfingiz i bo'lib qolsa i bilan aslida o birikib yo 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 bo'lib ketgan va bu mana shunday holatda yoziladigan ya'ni tan tushirib qoldirib eng so'nggi uli harfimizga qarasak a yoki o harflari bo'lmasa oyo biriktirarmidik to'g'rimi endi i bilan oni biriktirib yo yasab yuborilgan yasalib ketgan deyishimiz mumkin va yozmada ham mana shunday mana shu yo, yo holatda yoziladi demak qoidani eslab qoling agarda i tan tushirib qoldirib eng so'nggi i harf bo'ladigan bo'lsa yo bo'lib ketadi ya'ni i bilan o birikadida yo bib misol uchun mashyo yo mashyo so mashyo pomyon mashyo uh, itta mashyo chuda endi umuman olganda mana shunday holatda yasaladi yoki e karida karidani ko'radigan bo'lsak kario yo hmm? bunda ham xuddi shunday karyo yo holatda yasalib keladi yoki kidarida so'zini oladigan bo'lsak kidaryo yo holatda yasab olamiz demak eng so'nggi unli harf i bo'lib qoladigan bo'lsa i bilan o biriktirib yuborib yoga yozarekanmiz a mana shu yo xotini singari yaxshilab eslab qoling mana shu qoidalar asosida barcha a o harflari bilan boshlangan grammatikalar shu qoida asosida yasaladi demak umumlashtirib olamiz ho'p o bilan boshlangan grammatika qo'shilish qoidasidan biri tan qoldirib eng so'nggi uli harfga qarar ekanmiz eng so'nggi uli harfimiz a yoki u harf bo'ladigan bo'lsa a bilan boshlangan qismidan qo'shamiz a, a yoki o harflari bo'lmasa o bilan boshlangan qismidan qo'shamiz ha bilan tugasa heyg o'zgartirib yorkanmiz yoki i bilan tugab qolsa eng so'nggi uli harfimiz unda i bilan o birikib yo qilib yozib olar ekanmiz mana shu umumiy qoidalarimiz edi ya'ni korey tilida umuman olganda barcha ao bilan boshlangan beshinchi darajagramatikga bo'ladimi to'rtinchi daraja grammatitga bo'ladimi hammasi mana shu qoidalar asosida birikadi yaxshilab o'zlashtirib ko'rib olib qoidalarni yozib olib bemalol foydalansangiz bo'ladi ya'ni yozayotgan vaqtingizda ko'pchilik ikkilanish bo'ladi noto'g'ri yozish bo'ladi shuning uchun yaxshilab o'rganib olish kerak ho'p bugungi video darsimiz o'z nihoyasiga no yetdi video yuzasidan fikr yoki mulohazalar va savollar bo'ladigan bo'lsa albatta yozib qoldiring keyingi video darslarimizda ko'rishguncha sog' bo'linglar